Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Darsimiz ona tili. Bugun biz siz bilan tarixiy sana va bayram nomlarini yozilishini o'rganib olamiz. Mavzumuzni o'rganishni dastlab darsligimizda berilgan topshiriq asosida boshlaymiz. Topshiriqqa diqqat qiling. Qanday tarixiy sana va bayramlarni bilasiz? Ularning nomini yozing va imlosini tushuntiring. Aziz o'quvchilar, tinch, osoyishta va go'zal yurtga bayramlar yarashadi. Bizning yurtimiz xuddi ana shunday yurt va bizning yurtimizda juda ham ko'p bayramlar va tarixiy sanalar tantanali ravishda nishonlanadi. Xo'sh, siz qanday bayram va tarixiy sanalarni bilasiz? Keling, mana shular haqida gaplashib olaylik va ularning yozilishiga ham e'tibor qarataylik. Demak, sizning eng sevimli bayramlaringizdan biri, ya'ni yurtimiz uchun eng qadrli bayram bu mustaqillik kuni hisoblanadi. Va shu bilan birga yangi yil va Navroz bayramlarini ham keng nishonlaymiz. Va bundan tashqari yana bir qancha bayramlarni bilasiz aziz o'quvchilar. Xo'sh, ana shu bayram va tarixiy sana nomlari qanday yoziladi? Ko'rib turganingizdek, bayram nomlaridagi birinchi so'zlar bosh harf bilan yoziladi. Mustaqillik kuni, yangi yil, Navroz va hokazo. Keling endi qoidaga e'tibor qarating. Tarixiy sana va bayramlarning nomlari tarkibidagi birinchi so'z bosh harf bilan yoziladi. Mana misollar: Mustaqillik kuni, Qurbon hayiti, Konstitutsiya kuni, Xotira va qadrlash kuni. Xotira va qadrlash kuniga alohida e'tibor qaratishingizni so'rayman. Uning yozilishida, demak, ikkita so'zdan iborat. Lekin faqatgina birinchi so'z, xotira so'zi bosh harf bilan yoziladi. Qolgan so'zlar esa kichik harflar bilan yoziladi. Aziz o'quvchilar, keling darsligimizdagi mashqlarni bajarib, bilimlarimizni mustahkamlab olamiz. 290-mashq. Gaplarni ko'chiring, tarixiy sanalar va bayram nomlarini topib, ularga izoh bering. Demak, birinchi gapni o'qiymiz va birgalikda tarixiy sana yoki bayram nomi bor yo'qligini aniqlab olamiz, yozilishiga e'tibor qaratamiz. Ramazon kirdi. Dadam meni bozor shapga olib bordi. Demak, ushbu gapdagi bayram nomi Ramazon. Aytganingiz kelsin, dedi onamning chehrasi ochilib. Hamal amal. O'lmagan kul bahorni ham ko'radi. Navroz keladi. Navroz so'zini eshitib, yuragim to'lqinlanib ketdi. Demak, mana bu gap tarkibida Navroz so'zi aynan bayram nomi hisoblanadi va ushbu bayram nomlari bosh harflar bilan yozilgan. Keling aziz o'quvchilar, biz aynan sevimli bayramlarimizdan biri bo'lgan Navroz haqida qisqacha ma'lumotga ham ega bo'lib olaylik. Ushbu bayram barcha o'simliklar, daraxtlar gullaganda va bahor tusiga kirgan vaqtda, bahor kirib kelayotganda nishonlanadi. Bayram kirib kelishi bilan ko'pgina o'zbek oilalarida turli milliy taomlar pishiriladi. Masalan, sumalak, ko'k somsa, halim, osh va boshqalar. Aziz o'quvchilar, siz Navroz bayrami haqida juda ham ko'p ma'lumotlarga egasiz. Aynan Navroz kuni qilinadigan ishlar, Navrozda o'ynaladigan o'yinlar, an'ana va udumlar haqida ma'lumotga egasiz. Siz bu mavzuda oila a'zolaringiz bilan ham suhbatlashib ko'ring. Endi esa biz keyingi mashqni birgalikda bajarib olamiz. Ya'ni darsligimizdagi 291-mashq. Ushbu mashqda O'zbekiston Respublikasida aynan qaysi sanalar bayram kuni sifatida nishonlanishi haqida ma'lumotlar berilgan. Keling, ular bilan tanishib olaylik.
O'zbekiston Respublikasi hududida quyidagi kunlar bayram, ya'ni dam olish kunlari deb belgilangan. 1-yanvar, ya'ni bu yangi yil bayrami nishonlanadigan kun. 8-mart, xalqaro xotin-qizlar kuni. 21-mart, Navroz bayrami va bundan tashqari 9-may, xotira va qadrlash kuni. 1-sentyabr mustaqillik kuni, 8-dekabr konstitutsiya kuni va 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni sifatida nishonlanadi. Aziz o'quvchilar, bundan tashqari bizning respublikamizda roza va qurbon hayiti kunlari ham katta tantanalar bilan nishonlanadi. Ammo mazkur bayramlarni kunlari o'zgarib turadi. Shuning uchun ham ular uchun alohida sana belgilangan emas. Qadrli o'quvchilar, keling endi darsligimizdagi keyingi mashq bilan tanishamiz. 292-mashq. Ushbu mashqda aynan mustaqillik kuni haqida ma'lumotlar berilgan. Respublika Oliy Kengashining 12-chaqiriq navbatdan tashqari 6-sessiyasida O'zbekiston Respublikasining davlat mustaqilligi e'lon qilindi va 1-sentyabr O'zbekiston Respublikasining mustaqillik kuni deb belgilandi. 1991-yildan boshlab bu kun mamlakatimizning bosh bayrami sifatida katta tantanalar bilan nishonlab kelinmoqda. Chunki aynan mustaqillik ota-bobolarimizning asrlik orzularining amalga oshishi edi. Shuning uchun ham biz bu bayramni bosh bayram sifatida katta shodiyonalar bilan nishonlaymiz. Aziz o'quvchilar, keling endi bugungi mavzuyimiz siz uchun tushunarli bo'lgan bo'lsa, tarixiy sana va bayram nomlarini yozilishini bilib olgan bo'lsangiz, men sizga mustaqil bajarish uchun topshiriqni aytib o'taman. Darsligingizdagi 293-mashqni mustaqil ravishda bajaring. Rasm asosida Assalom Navroz mavzusida matn tuzing. Navrozni sharq xalqlari qanday kutib olishi haqida oila a'zolaringizga so'zlab bering. Shu bilan birga aziz o'quvchilar, Navrozda pishiriladigan milliy taomlarni klaster usulida mana shunday jadvalga joylashtirib oling. Aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, mana siz bilan bugungi darslarimizni yana davom ettiramiz, tarix darslarimizni. Bugungi darsimiz ham, demak, qadimgi Yunoniston ijtimoiy siyosiy hayotiga bag'ishlanadi va o'tilgan mavzularimizni ushbu mavzumiz bilan bog'lab ko'rib chiqamiz. Bugungi mavzumizning nomi, demak, Yunon koloniyalari deb nomlanadi va ushbu mavzuni quyidagi reja asosida ko'rib chiqamiz. Ya'ni yangi hududlarni o'zlashtirish, 2-chi Yunon koloniyalarining tashkil topishi. Yodingizda bo'lsa, o'tgan darsimizda biz qadimgi Yunonistonda, demak, mavjud bo'lgan polislar va ushbu polislarning eng yiriklari Afina va Sparta haqida gaplashib o'tgan edik. Va ushbu polislarning ijtimoiy hayoti va ularning aholisini bir necha guruhlarga bo'linishi va umuman keskin ikkala polis ham, demak, ijtimoiy va madaniy jihatdan farqlanishi haqida gaplashib o'tgan edik. Polislar yunonlarning aholisi ko'payishi natijasida torlik qila boshladi ushbu yunonlar uchun va albatta ulardagi ijtimoiy munosabatlar, ya'ni qulchilik munosabati va demak mahalliy aholi vakillariga, ya'ni fuqarolargagina barcha huquqlarning berilishi va qullarni umuman
nafaqat faqat mehnat jarayonlarida, ya'ni mehnatlardan foydalanishi, hattoki ularning demak oddiy jonli buyumga aylantirilishi Yunonistonda, ya'ni bu shaharlardan qochib chiqishga harakat kuchayganligini ko'rishimiz mumkin, ya'ni aholini. Va natijada qadimgi Yunonistonda zadagonlardan qarzdor bo'lib qolgan, o'z yer va mulkiga ega bo'lmagan ko'plab kishilar o'z vatanini tark etishga, begona yurtlarga omadini sinab ko'rishga majbur bo'lganlar. Va natijada aynan Yunon polislaridan, demak, aholi chiqishi natijasida aynan ana shu o'rta yer dengizi hududida, qirg'oqlarda yangi-yangi Yunon shaharlari yoki bunday olganda Yunon shaharlariga o'xshash koloniyalar tashkil topa boshladi. Mana tasvirdan e'tibor bersangiz, albatta o'z vatanlarini hech qachon Yunonlar tashlab ketish istagida bo'lishmagan. Faqatgina ular ana shu o'zlarini demak, ijtimoiy hayotlarini yaxshilash uchun va ana shu qiyin turmush tarzini yaxshilash uchun o'zlarini baxtli hayot kechirishga bo'lgan intilishlarini demak, aynan ana shu hududdan chiqib ketib, qirg'oq bo'ylarida, o'rta yer dengizi qirg'oq bo'ylarida yangi shaharlarni tuzishga harakat qilishlari bilan ifodalanish mumkin. Va albatta o'zlarini vatanlarini tashlab ketishdan oldin demak, ma'lum bir savatchalarda ushbu hududda demak, olov yoqib, o'sha olovni koloniyalarda saqlashga urinishgan. Nima uchun? Albatta bu ramziy ma'noda edi, ya'ni o'z vatanida yoqilgan olov, ya'ni ular yangi ko'chib o'tgan hududlarda ham yonib turishini bu go'yoki o'sha vatanning bir ramzi sifatida qiyoslashar edi. Yangi hududlarni demak, yersiz nochor yunonlar safarga chiqishga hozirlana boshlashdi va jo'nab ketishdan oldin ular xudolarga ham qurbonlik keltirish odatlarini demak, namoyon qilishdi. Mana yuqorida aytib o'tganimiz kabi, o'zlari bilan birga loy surtilgan qamishdan to'qilgan savatchalarda olov ham olishgan. Olov ayni mahalda ular umrbod tark etgan vatanning bir parchasi edi. Tasvirlarda e'tibor bersak, aynan Yunon polislarida aks etgan manzaralarni ko'rishimiz mumkin. Mana e'tibor bersangiz, xaritadan ham biz bilib olishimiz va tasavvur qilishimiz uchun ancha ma'lumotlarga ega bo'lishimiz mumkin. Ya'ni mana qizil rang bilan berilgan hududlar bu qadimgi Yunoniston hududlari va polislari joylashgan hududlar edi. Sizga ma'lum, O'rta Yer dengizi bu Yevropa, Shimoliy Afrika va Orta Osiyoni bog'lab turgan demak, yirik bir dengiz, O'rta Yer dengizi va ular Yunonlar endi yangi orzular, yangi umidlar bilan ana shu o'zlarini vatanlarini tashlab ana shu o'rta yer dengizi qirg'oqlarida bir qancha koloniyalarni tashkil qilishgan ekan. Ushbu hodisa tarixda miloddan avvalgi 8-6 asrlarda ro'y beradi. Va bir necha demak, mahalliy aholi bilan, ya'ni o'rta yer dengizida qirg'oqlarda joylashgan mahalliy aholining demak, yangi yerlarini tortib olish evaziga yoki ba'zi bir koloniyalarda hattoki o'sha hududdagi mahalliy aholi bilan Yunonlarning o'sha yerga ko'chib o'tgan aholisi o'rtasida aralashib ketishi natijasida yangi-yangi madaniyatlarning ham yuzaga kelishini biz tarixdan bilib olishimiz mumkin bo'lar ekan. Mana darsingizda ham ifodalangan ushbu xaritadan ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bir qancha yangi-yangi koloniyalarni tashkil qilingan. Masalan, Shimoliy Afrikada Kirena yoki Kichik Osiyoning g'arbiy qismida Milet yoki O'rta Yer dengizining shimoli sharqiy hududidagi, ya'ni Qora dengiz hududida esa Olviya, bundan tashqari Pantikapi, Xersonis kabi yangi-yangi yirik koloniyalar tashkil etiladi. Bundan tashqari, demak, O'rta Yer dengizining
g'arbiy qirg'oqlarida ham bir necha koloniyalar tashkil qilingan ekan. Masalan, Korsika. Ushbu nom bilan keyinchalik Orol ham Korsika deb atalishini ko'rishimiz mumkin. Yunonlar ana shu koloniyalar tashkil etishsa-da, demak, yagona bir xalq deb o'zlarini ifoda qilishar edi va ular o'zlarini Ellinlar deb atashgan va o'zlarining vatanlarini esa Ellada deb atashgan ekan. Endi ana shu yangi koloniyalar tashkil qilishsa-da, o'sha borgan hududlaridagi mahalliy aholini yoki Ellinlar hisoblanmagan boshqa xalqlarni ular varvarlar deb atashgan ekan. Hattoki o'zlarini ulardan madaniyat jihatidan yuksak deb bilib, varvarlarni kamsitishar ham edi. Mana e'tibor bersak, ushbu xaritada ham aynan o'sha qadimgi Yunoniston va ularning nazarida boshqa xalqlarni biz varvarlar deb atashini bizga guvohi bo'lishimiz mumkin. Bundan tashqari, ana shu madaniyat jihatdan o'zlarini ustun deb bilishsa-da, ular ana shu o'zlari nomlagan varvarlar, ya'ni boshqa xalqlardan ular madaniyatni ham o'rganishgan. Misol uchun, mana e'tibor bersangiz, miloddan avvalgi 8-asrda Yunonistonda Finikiya alifbosi asosida 24 harfdan iborat yangi yozuv paydo bo'ladi. Ya'ni o'sha finikiyaliklarning madaniyati aynan yunonlarga ta'sir etishi sababli ushbu alifbo shakllangan ekan. Mana tasvirdan e'tibor bersangiz, ana shunday ko'rinishdagi alifbo mavjud bo'lgan. Bundan tashqari savdo aloqalari yana ham rivojlanib ketadi ushbu koloniyalarda va koloniyalardan Elladaga g'alla, metal va qullar keltirilishi, demak, ushbu savdo aloqalarini va Elladada, ya'ni qadimgi Yunonistonda xo'jalikning ancha rivoj topishini, demak, tezlashtirib beradi. Mana aziz o'quvchilar, shu bilan ushbu darsimizning mazmuni shundan iborat edi. O'ylaymanki, siz ushbu mavzuni yana qo'shimcha ma'lumotlar bilan boyitib, demak, darsingizdan tashqari ma'lumotlar bilan to'ldirasiz va daftaringizga yangi ma'lumotlar bilan, demak, o'zingizni bahraman qilib borasiz. Va dars yakunida mustaqil bajarish uchun ushbu topshiriqlarni o'zingizga belgilab oling. Masalan, birinchi navbatda Yunon koloniyalari mavzusini o'qing va darslikning 93 sahifasida berilgan savollarga javob yozing. Albatta, ushbu savollarga javob yozishingiz uchun mavzuni yaxshi tushunib o'qib olishingiz kerak bo'ladi. Bundan tashqari, ushbu demak, yozuvsiz xaritalarga diqqat qiling va keltirilgan raqamdagi ana shu miloddan avvalgi 8-6 asrlarda tashkil topgan Yunon koloniyalarini aniqlab chiqing. Ya'ni raqamlarda berilgan, ya'ni 6 raqam bilan berilgan koloniyalarni siz yod olishingiz uchun albatta xarita bilan ham ishlashingiz zarur bo'ladi va albatta bilimlaringizni mustahkamlab olishingiz uchun, demak, imkoniyat tug'diradi. Biz qachonki, demak, tarixiy voqealarni yaxshi anglab yetishimiz uchun albatta tarixiy xaritalardan keng va samarali foydalanishga harakat qilishimiz zarur bo'lar ekan. Chunki xaritalar bilan ishlash orqali biz tarixiy voqealarni yaxshi tasavvur etib boramiz. Shu bilan aziz o'quvchilar, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, bilimga chanqoq, izlanuvchan, qadrli o'quvchilar. Sizlar bilan yana birgalikda 6-sinf biologiya darslarini davom ettiramiz. O'tilgan mavzular yuzasidan berilgan topshiriqlarni o'z vaqtida va a'lo darajada bajarib boryapsizmi? Barakalla. Unda kitob, daftar, ruchkalaringizni olib, ekran qarshisiga yaqinroq va qulayroq joylashib oling.
va albatta bugungi mavzu yuzasidan beriladigan topshiriqlar va vazifalarni daftaringizga yozib olishni unutmang. Bugungi darsimizda biz mustahkamlash, ya'ni barcha o'tilgan mavzularni takrorlab, mustahkamlab olamiz. Dastlab quyidagi o'yin bilan boshlaymiz. Demak, men keltirilgan rasmdagilarni qaysi harfi kerakligini aytaman. Siz esa darhol daftaringizga yozib oling. Demak, birinchisi shaftolning 3-chi harfi. Choynikning 2-chi harfi. Kartoshkaning 4-chi harfi. Bodomning 2-chi harfi. Kaktusning 5-chi harfi. Ildizning 4-chi harfi. Nokning 1-chi harfi. Kurtakning 4-chi harfi. Behining 2-chi harfi va ildizning 5-chi harfi. Sizda qanday so'z hosil bo'ldi? Keling endi birgalikda tekshirib ko'ramiz. Demak, shaftolning 3-chi harfi, choynakning 2-chi harfi, kartoshkaning 4-chi harfi, bodomning 2-chi harfi, kaktusning 5-chi harfi, ildizning 4-chi harfi, nokning 1-chi harfi, kurtakning 4-chi harfi, behining 2-chi harfi va ildizning 5-chi harfi. Qanday so'z hosil bo'ldi? Fotosintez so'zi. Xo'sh, fotosintez nima? U qanday jarayon? Yodingizga tushdimi? Barakalla. Quyosh nuri ta'sirida o'simliklar bargida, ularning xlorofil donachalari ishtirokida anorganik moddalardan organik moddalarning hosil bo'lish jarayoni fotosintez jarayoni deb ataladi. Bu jarayonda xlorofil donachalarida karbonat angidrid va suv birgalikda birikadi va dastlab shakar, so'ngra esa kraxmal hosil bo'ladi. Karbonat angidrid suv bilan birikkanda shakardan tashqari yana bizga ma'lumki erkin kislorod gazi ham ajralib, ya'ni barg og'izchalar orqali havoga chiqadi. Bu jarayon sizga tanish, to'g'rimi? Xo'sh, mana shu fotosintez jarayoni bilan birgalikda o'simliklarda nafas olish jarayoni ham amalga oshadi. Lekin biz bu ikkala jarayonni ham sezmaymiz. Xo'sh, o'simliklar qanday nafas oladi? Ularning maxsus nafas olish organlari mavjudmi? Demak, o'simliklarning maxsus nafas olish a'zolari bo'lmaydi. Ular mana bargdagi barg og'izchalar orqali yoki poyasidagi yasmiqchalar, ildiz tukchalari orqali, ya'ni ular barcha hujayralari orqali mustaqil nafas olish xususiyatiga egadir. Keling endi birgalikda fotosintez jarayoni bilan bog'liq bo'lgan quyidagi biologik diktantni birgalikda bajaramiz. Siz unda nuqtalar o'rniga kerakli so'zlarni qo'yib daftaringizga yozib oling. O'simliklarda quyosh nuri ta'sirida va donachalari ishtirokida anorganik moddalardan moddalarning hosil bo'lishi va havoga ajralib chiqish jarayoni fotosintez deyiladi. Fotosintez yunoncha so'z bo'lib, fotos va qo'shish, birlashtirish degan ma'noni anglatadi. Rus olimi Quyosh, hayot va xlorofil nomli kitob muallifidir. Daftaringizga belgilab oldingizmi? Barakalla. Unda keling birgalikda sizning javobingizni tekshirib ko'ramiz. O'simliklarda quyosh nuri ta'sirida va xlorofil donachalari ishtirokida anorganik moddalardan organik moddalarning hosil bo'lishi va havoga kislorod ajralib chiqish jarayoni fotosintez deyiladi. Fotosintez yunoncha so'z bo'lib, fotos yorug'lik va sintez qo'shish,
birleştirish degan ma'noni anglatadi. Rus olimi Timur Yazyev Quyosh, hayot va xlorofil nomli kitob muallifidir. Sizning ham javobingiz xuddi shundaymi? Barakalla. Unda siz bu mavzuni yaxshi tushungan ekansiz. Davom etamiz. Keling endi mevalarga bog'liq bilimlarimizni bir eski olamiz. Quyida keltirilgan mevalardan qaysi biri ortiqcha va nima uchun? Demak, shaftoli, behi, olma, nok keltirilgan. Demak, bu yerda shaftoli ortiqcha. Ya'ni behi, olma va nok bular soxta mevalardir. Ya'ni ularning danagi bir nechta bo'lishi bilan ham farq qiladi. Ya'ni ularning hosil bo'lishida tugunchadan boshqa gulning boshqa qismlari ham ishtirok etadi. Shaftoli, o'riklar esa ya'ni chin meva hisoblanadi va ular faqatgina tugunchadan hosil bo'ladi. Shu o'rinda biz mevalarni xol meva va quruq meva kabi turlarga bo'lgan edik, to'g'rimi? Yodingizga tushdimi? Xo'sh, biz kusak mevali va dukkak mevali o'simliklarga qaysi o'simliklarni kiritamiz? Bang devona, boychechak, mosh, lola, loviya, oq akatsiya, no'xat, burchoq, g'oza. Demak, bularning qaysi biri kusak mevali o'simliklar, qaysi biri esa dukkak mevali o'simliklar ekanini daftaringizga belgilab oldingizmi? Keling endi yana javobingizni birgalikda tekshiramiz. Demak, kusak mevali o'simliklarga bang devona, g'oza, lola va boychechak kabi o'simliklarni kiritar ekanmiz. Dukkak mevali o'simliklarga esa no'xat, burchoq, mosh, loviya va oq akatsiya kabi o'simliklarni misol qilib kiritgan edik. Aziz o'quvchilar, biz sizlar bilan changlanish mavzusini o'tgan edik, to'g'rimi? Xo'sh, changlanish nima? Rasmga e'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz, gul keltirilgan. Gul qanday qismlardan iborat ekanini biz siz bilan oldingi darslarimizda o'tganmiz, to'g'rimi? Demak, guldagi changchi va urug'chilar mavjud. Ular xilma-xil bo'lib bir-biridan farq qiladi. Changdondagi changlarni, ya'ni pishib yetilgan changlarni urug'chi tumshuqchasiga tushish jarayoni changlanish deb ataladi. Keling endi birgalikda changlanish haqidagi quyidagi videolavhani ko'rib o'tamiz. Videolavha sizga yoqdimi? Demak, changlanish bir necha turlarga bo'linadi. Xo'sh, changlanish qanday turlarga bo'linadi? Ularni biz chetdan changlanish, o'z-o'zidan changlanish, sun'iy changlanish kabi turlarga bo'lib o'rganamiz. O'z navbatda chetdan changlanish ham shamol yordamida changlanish yoki hasharotlar yordamida changlanish kabilarga bo'linadi. Keyingi topshirig'imiz, siz ko'rib turganingizdek, shaftoli va paxta guli keltirilgan. Xo'sh, bular qaysi suvda changlanadi? O'z-o'zidan, sun'iy va hasharotlar yordamida changlanadi. To'g'ri javobini belgilab oldingizmi? Barakalla. Demak, to'g'ri javobi hasharotlar yordamida changlanadi. Ahamiyat berib ko'rib turgan bo'lsangiz, ular rang-barangligi, o'zidan xushbo'y hid chiqarishi va gulni yirikligi bilan ajralib turadi. Demak, ular o'ziga hasharotlarni jalb qilar ekan. Keyingi topshirig'imiz. Bug'doy o'simligi qaysi suvda changlanadi? O'z-o'zidan changlanadi, sun'iy changlanadi va shamol yordamida changlanadi. Demak, to'g'ri javobini ko'rib o'tamiz. Shamol yordamida changlanadi. Shamol yordamida changlanadigan o'simliklar ham o'ziga xos tuzilgan. Ya'ni ularning gullari ko'rimsiz bo'lishi bilan chang qoplarda bir necha minglab changlarni bo'lishi va changlari yengil bo'lishi bilan boshqa o'simliklardan farq qiladi.
Makka jihori o'simligi qaysi usulda changlanadi? O'z-o'zidan changlanadi, suniy usulda changlanadi va shamol yordamida changlanadi kabi javoblar. Bulardan siz qaysi birini tanladingiz? Barakalla. O'ylaymanki, sizning ham javobingiz xuddi shunday. Makka jihori suniy usulda changlatiladi. Qanday changlatishni biz suniy usulda changlanadigan o'simliklarga kiritgan edik. Agar o'simliklar odamlar tomonidan changlatilsa, bunday o'simliklarni biz suniy usulda changlanadigan o'simliklarga kiritgan edik. Makka jihori ham shular jumlasidandir. Keyingi topshirig'imiz changchi va urug'chidagi jinsiy hujayralarning qo'shilish jarayoni qanday jarayon deyiladi? Changlanish, urug'lanish, vegetativ hujayra. Demak, sizning javobingiz qaysi biri edi? Barakalla, bu urug'lanish jarayoni edi. Biz sizlar bilan o'tgan darsda o'simliklarni vegetativ ko'payish mavzularini ham o'tgan edik. Ya'ni o'simliklar turli xil vegetativ organlardan ko'payish haqidagi bilimlarga ega bo'lgan edingiz. Xo'sh, quyidagi qaysi o'simliklar qaysi qismidan ko'payishini, ya'ni javobini bir-biriga moslab yozamiz. Piyoz boshdan ko'payish, bargidan ko'payish, novdasidan ko'payish. Demak, binafsha, tol yoki terak va nastarin yoki gladioluslarni keltirishimiz mumkin. Belgilab bo'ldingizmi? Keling, javobini birgalikda ko'rib chiqamiz. Demak, piyoz boshdan ko'payish. Nargis, gladiolus kabi o'simliklarni biz piyoz boshdan ko'payadigan o'simliklarga kiritamiz. Bargidan ko'payadigan o'simliklarga biz masalan binafshani kiritishimiz mumkin. Bu bargidan ko'payishi. Va novdasidan tol kabi o'simliklarni kiritishimiz mumkin. Keyingi topshirig'imizga davom etamiz. Bir o'simlikning ma'lum qismini ikkinchi o'simlikka turli usullar bilan o'rnatish bu nima deyiladi? Parxish usuli, payvandlash usuli va payvandtak deb ataladi. Qaysi biri to'g'riligini o'ylaymanki, daftaringizga allaqachon belgilab bo'ldingiz. Keling, javobingizni tekshirib ko'ramiz. Bir o'simlikning ma'lum qismini ikkinchi o'simlikka turli usullar bilan o'rnatish bu payvandlash deyiladi. Davom etamiz. Achriq, g'umay, salom aleykum o'simliklari qanday ko'payadi? Piyoz boshidan, novdasidan, ildiz poyasidan. Demak, to'g'ri javobi ular ildiz poyasidan ko'payadi. Aziz o'quvchilar, bugungi mustahkamlash darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Keling, endi mavzu yuzasidan quyidagi topshiriqlarni daftaringizga yozib oling. Siz darslikdagi o'tilgan mavzularni diqqat bilan ko'rib chiqing. Va ulardan mana quyidagi topshiriqlardan qaysi birini bajarishda xatoliklarga yo'l qo'ygan bo'lsangiz, imkon qadar shu mavzularni qayta-qayta takroran o'qib chiqishga harakat qiling. Va albatta, mavzu yuzasidan berilgan savol va topshiriqlarni daftaringizga yozib olishga harakat qiling. Siz bo'sh vaqtlaringizdan unumli foydalanib, ta'lim saytlari va qo'shimcha adabiyotlardan foydalanib, mavzularga oid qiziqarli ma'lumotlar topishga harakat qiling va albatta topgan ma'lumotlaringizni daftaringizga yozib oling. Bugungi biologiya darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling. Guten Tag, liebe Kinder, ich freue mich, Sie wieder zu sehen. Wir beginnen unsere Deutschstunde. Ich heiße Karima Hilola. Ist alles zur Stunde bereit? Sehr gut, wir beginnen. Also, das Thema der Stunde heißt Bilder beschreiben. Und wir haben einen Plan der Stunde. Heute kontrollieren wir die Hausaufgabe,
Da wiederholen wir Lexik, lernen wir neue Wörter, beschreiben Bild, machen wir Übungen und zum Schluss bekommen Sie neue Aufgabe für selbstständige Arbeit. Sind Sie fertig? Dann gehen wir los. Also, wir beginnen unsere Stunde mit der Kontrolle der Hausaufgabe. Hausaufgabe war auf der Seite 117, Übung 4. Was stimmt hier nicht? Sie sollten die richtigen Wörter schreiben. Also, wir prüfen das Apfelbrot. Gibt es Apfelbrot? Ja, falsch. Gibt es das Käsebrot? Der Nudelbraten. Dieses Wort ist richtig oder falsch? Natürlich falsch. Gibt es der Schweinebraten? Der Schweinesaft? Gibt es der Orangensaft? Gemüsekanne? Nein, gibt es die Kaffeekanne? Der Kaffeekuchen? Das ist falsch. Gibt es der Apfelkuchen? Der Orangensalat? Das ist falsch. Gibt es der Gemüsesalat? Die Käsesuppe? Das ist falsch. Gibt es die Nudelsuppe? Wenn Sie falsch geschrieben haben, korrigieren bitte Ihre Fehler. Und jetzt wir prüfen zweite Übung. Auf der Seite 118 gibt es Übung 6. Was passt zusammen? Also, Appetit kommt richtig beim Essen. Der Mensch isst, was er isst. Voller Bauch studiert nicht gern. Hunger ist der beste Koch. Wer nicht arbeitet, soll auch nicht essen. Sehr gut. Also, Kinder, sehen Sie jetzt ein Video an. Und dann das Video. Sehr gut. Und hier gibt es die Fragen. Ein Test. Also, erste Frage. Wer kam ins Restaurant? A. Die Freunde. B. Die Familie. C. Die Mitschüler. Ja, richtig. Ins Restaurant kam B-Variante, die Familie. Zweite. Wie viele Personen hat diese Familie? Richtig. B-Variante, 9 Personen. Dritte, was bestellen Sie am Anfang? A. Der Nachtisch, B. Die Suppe oder C. Die Getränke? Wie meinen Sie? Richtig, die Getränke. Vierte, was bestellt die Oma zu trinken? A. Das Wasser, B. Der Saft, C. Der Kaffee? Richtig, das Wasser. Fünfte, was trinkt der Bruder? Also, A. Die Cola, B. Das Wasser, C. Der Orangensaft. Richtig, der Bruder trinkt den Orangensaft. Was bestellen die Schwestern zu essen? A. Schnitzel mit Pommes, B. Fisch mit Bratkartoffeln, C. Würstchen mit Kartoffelsalat. Welche Variante passt? Richtig, C-Variante, Würstchen mit Kartoffelsalat. Siebte, was ist der Opa? A. Schnitzel mit Kroketten, B. Fisch mit Ofenkartoffeln, C. Hähnchen mit Salat und Gemüsen. Erinnern Sie sich an? Ja, C-Variante, Hähnchen mit Salat und Gemüsen. Achte, wer bestellt ein großes Eis? A. Kleine Schwester, B. Große Schwester oder C. Petra? Richtig, kleine Schwester bestellt ein großes Eis. Neunte, was bestellt Petra zum Nachtisch? A. Der Erdbeerkuchen, B. Der Apfelkuchen, C. Der Schokoladenkuchen.
Welche Variante passt? Richtig, C. Der Schokoladenkuchen. Zehnte, wer muss immer die Rechnung bezahlen? A. Der Vater, B. Der Bruder oder C. Der Opa? Ja, richtig. Der Opa muss immer die Rechnung bezahlen. Sehr gut, wir arbeiten weiter. Und jetzt, liebe Kinder, machen Sie bitte Ihre Vokabelhefte auf und schreiben bitte neue Wörter an. Also, erstes Wort. Schälen, tozalamak. Ausrollen, hamur yoymak. Schmecken, tatıp görmek. Tamını bilmek. Zubereiten, ofkat tayarlamak. Schneiden, kesmek. Der Teig, hamur. Dämpfen, dimlap pişirmek. Braten, kavurmak. Haben Sie neue Wörter geschrieben? Sehr gut. Schauen Sie bitte auf das Bild. Was sehen wir hier? Beantworten bitte meine Fragen. Wer ist das? Wo sind Sie? Und was machen Sie? Was ist auf dem Bild dargestellt? Uşburasında bizim man görüp durpuz. Birinci savol. Wer ist das? Das ist eine Familie. Der Vater und zwei Kinder. Der Sohn und die Tochter, nicht wahr? Und wo sind Sie? Sie sind in der Küche. Was machen Sie? Vielleicht wollen Sie Abendessen für Mutter kochen? Oder ushbu savollarga sizlar mustaqil javob berasizlar. Also, schreiben Sie bitte Aufgabe für selbstständige Arbeit. Auf der Seite 52 gibt es Übung 6. Sie sollen eine Kurzgeschichte zum Bild verfassen. Ist die Aufgabe klar? Dann arbeiten wir weiter. Und jetzt wollen wir Rätsel lösen. Kennen Sie das? Wie heißt ein Gericht aus Karotte, Fleisch, Reis und Zwiebel? Wie meinen Sie? Ja, richtig. Das ist ein traditionelles usbekisches Gericht Plov. Zweite. Wie heißt kaltes Gericht aus Gürkel, Tomaten und Zwiebel? Super. Das ist Salat. Weiter. Was können wir aus Mehl, Fleisch, Zwiebel kochen? Wie meinen Sie? Ja, wir können Mantı machen. Weiter. Wie heißt ein Gericht aus Mehl, Äpfel, Zucker und Butter? Ja, wir können Apfelkuchen backen. Und wie heißt ein Gericht aus Kartoffeln? Richtig. Aus Kartoffeln können wir Pommes frites machen. Sehr gut. Also, liebe Kinder, unsere Stunde ist zu Ende. Danke für Ihre Arbeit. Bis bald. Auf Wiedersehen.